Demak, ko'rsatuvimiz boshlandi, mavzuimiz esa aniqlanmadi. Bilasizmi, biz salomatlik haqida gapirar ekanmiz, inson salomatligining ko'rsatkichlari mavjud. Subyektiv va obyektiv. Xo'sh. Masalan, yaxshi kayfiyat, mehribonlik, ruhiy sokinlik. Bundan tashqari, yaxshi ishtaha, to'g'rimi? Yaxshi uyqu. Yaxshi bilan boshlanadigan hamma narsa. Tana harorati, qon bosimi va eng muhimi yurak urishi. Eng asosiysi. Uzoq o'tmishda odamlar yurak urishiga qarab hattoki kasalliklarni ham aniqlashgan. Endi hozirgi kunda ultra tovush tekshiruvlari, MRT va hokazolar chiqib, bu narsalar qop ketdi, lekin ahamiyati katta. Va bugun biz siz bilan mana shu yurak urishi faoliyatining buzilishi haqida gaplashamiz va har doim kidek murakkab mavzularni yoritib berishdi bizga yaqindan ekspertlarimiz yordam berishadi. Umoyin yurak urishi nima uchun kerak? Yurak urishi bu yurakni bitta qisqarishi. Energetiklar yosh o'smir bolalarning yuragiga ta'sir qiladimi yo'qmi? Yurakning barcha kasalliklarida yurak ritmi buzilishi mumkin. Ko'krak qafasini chap tomoniga kuchli zarba berilganida yurak to'xtab qolishi ham mumkin. Hozir men yurak urishimni sezmayapman. Yurakni to'xtab urishiga nima sabab bo'lishi mumkin? Tojiqulov Bobur Hasanovich Aqva Midline tibbiyot markazida shifokor kardiolog. Orqadanch marhamat, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rossiya kardiologlar uyushmasining a'zosi, shu jumladan keling marhamat. Xush kelibsiz. Bugungi mavzuyimiz juda ham qiziqarli va dolzarb. Statistika bo'yicha 30-40 hattoki 50% insonlarda yurak urishi faoliyatini buzilishi kuzatilar ekan. Aslida yurak urishi havoga o'xshagan, borligini sezmaymiz. Inson yurak urishini sezish kerak emas, lekin ayrim paytlar yurak urishi haqida ma'lumot berib turarki, endi sevib qolish yoki sevilish holatlari bundan istisno albatta. Bobur Hasanovich, yurak urishining buzilishi, ya'ni aritmiya, bu nima? Va xavflimi? Yurak urishini ritmini buzilishi bu juda ham keng qamrovli termin hisoblanadi. Yurakni har qanaqa ritmidagi buzilishlar, notekisliklarni hammasi yurak ritmini buzilishi deyiladi. Ya'ni bitta ko'rsatuvda yoritib berish qiyin demoqchi. Keling, yaxshi ritm buzilishi haqida gapirishdan avval ritm haqida ma'lumot bersak va bu borada bizga ko'rgazmali ashyo yordam beradi. Marhamat. Yurak ritmining buzilishi nafaqat yurakni tez urishi, balki uni sekin urishi hamdir, shundaymi? Albatta. Va biz hozir u haqda to'liqroq gaplashamiz. Umuman yurak urishi nima uchun kerak va nimaga hosil bo'ladi bu narsa? Yurak urishi bu yurakni bitta qisqarishi. Yurakning vazifasini bilamiz, bu qonni aylantirib beruvchi organ. Ya'ni motor. Motor. Me'yorda odatda sog'lom odamlarda tinch holatda yurakning urishi 50tadan 100tagacha bo'ladi. Qaytaraylik, normada demak 50tadan 100tagacha bo'ladi. Va bu yurakning urishi tekis bo'lishi kerak. Tekis, bir maromda bo'lishi kerak. Masalan, har doim 50ta yoki har doim 100ta. Tinch holatda albatta. Endi hammada har xil bo'lishi mumkin. 50ta, 60ta individual bo'ladi albatta. Bu yurakning ritmi qandoq paydo bo'ladi. Yurakning boshqa organlardan farqi shundaki, boshqa to'qimalardan farqli o'rovi yurakning to'qimalari, hujayralari elektrni hosil qilish, elektr tokini hosil qilish hamda o'tkazish xususiyatiga ega. Boshqa organlardan shundan farq qiladi. Yurak ritmi, yurakning impulslari biz boshlang'ich pacemaker deb aytamiz, sinus tugunidan paydo bo'ladi. Mana shu tugunda nechta impuls paydo bo'lsa, yurak shuncha marta qisqaradi. Daqiqasiga. Endi bular boshqa a'zolardan farqi deganlarida oyoq qo'lni nazarda tutganlar, oyoq yoki qo'l harakatini biz nazorat qila olamiz. Lekin yurakni nazorat qila olmaymiz. Yurak o'zini o'zi nazorat qiladi. Avtomatik ravishda ishlaydi. Shu tugundan qancha impuls chiqsa, shuncha yurak qisqaradi. Dastlab albatta yurakni bilamiz, 4 ta kamerasi bor. Sinxron ishlashi uchun, qonni aylantirish uchun impulslar ham sinxron ravishda tarqaladi. Birinchi navbatda bo'lmachalarga impuls tarqalgandan keyin bo'lmachalar qisqaradi, qon ikkita qorinchaga o'tadi. Mana bu tugunda ozgina impuls ushlanib turadi. Chunki oldin bu kameralar qisqarib, qonni qorinchaga o'tkazib olish kerak. Keyin impuls ozgina ushlanib, keyin dasha o'tib ketadi. Keyin qorinchalar qisqaradi. Mana shu ravishda impuls ta'sirida qorinchalar qisqaradi. Ko'p eshitganmiz, biror bir jonzotning yuragini alohida olib qo'ysak, biroz vaqt yurak qisqarib turadi deyishadi. Bu rostmi? Bu rost. Va davomiyligi qancha bo'lishi mumkin? Davomiyligi bir necha daqiqa.
bir necha daqiqa alohida holatda ham. Bilasiz, men bu narsani nimaga o'xshataman? Avtomobillarni hammamiz yaxshi bilamiz. Avtomobillarni chap yoki o'ngga burilish haqida ma'lumot beradigan chiroqchalar bor. Mana shu chiroqchalarning yonib o'tishi ham yurak urishiga o'xshagan. E'tibor bergan bo'lsangiz, har bir avtomobilni o'sha sariq chirog'ini yonib o'tish tezligi har xil. Xuddi shunda yurakniki ham. Masalan, hozir biz avtonahom bilan tekshirib ko'rdik. Mani yurak urishim 66 ta, bularning yurak urishi 72 ta. Ya'ni bu ham normal, lekin bizning jismlarimiz har xil. Xuddi shunday har bir odamda kimdadir 50 ta, kimdadir 100 ta urishi mumkin. Albatta. Lekin bu normada. Qaysi holatlarda bu buzilishi mumkin? Yurak ritmini buzilishi bu amaliyotda juda ham uchraydigan kardiologga juda ham ko'pchilik shuni yurak ritmini buzilishi bilan murojaat qilib keladi. Buni sabablari juda ham keng qamrovli. Shuning uchun sabablarini ko'pincha ikkiga bo'lamiz. Yurak kasalligi yurakka bog'liq bo'lgan, bu yurakdan tashqari yurakdan boshqa sabablarga. Yurakni barcha kasalliklarda yurakning ritmi buzilishi mumkin. Shuning uchun yurakning ritmini buzilishi juda ko'p holatlarda qaysidir kasallikning belgisi. Va kamdan kam holatlarda bunga menimcha to'xtalib o'tamiz, mustaqil kasallik ravishda kelishi mumkin. Demak, yurak ritmini buzilishi har doim ham aniq bir kasallik emas, ko'p holatlarda biror bir kasallikning alomati. Aniq bir kasallik emas, har xil kasallik. Juda yurakning barcha kasalliklarida yurak ritmi buzilishi mumkin. Misol uchun yurak ishemik kasalligi ko'p uchraydi, qon bosimi kasalligida, yurak yetishmovchiligi kasalligida, yurak nuqsonlarida, yurak nuqsonlarida, tug'ma nuqsonlarida ham, ortilgan nuqsonlarida ham, perikardit, miokardit, ya'ni yurakning yallig'lanish kasalliklari, kardiomiopatiyalarda juda ko'p uchraydi. Yurak bilan bog'liq bo'lmagan holatlardachi? Yurak bilan bog'liq bo'lmagan kasalliklarga to'xtalsak, bular masal uchun intoksikatsiyalar, qondagi elektrolitlar balansini buzilishi, misol uchun diareya, qayt qilish, ko'p terlash, qon yo'qotilishi va hokazo. Tug'ma bo'lishi ham mumkin. Jismoniy holatlar. Endi diareya tug'ma bo'lmaydi, lekin bir nechta xastaliklar bor, aynan yurak urishi buzilishi bilan namoyon bo'ladi. Masalan, buqoq. Ya'ni qalqon simon bezining kasalligi. Qalqon simon bez funksiyasi buzilganda gormonlar balansini o'zgarish yurakka ta'sir qiladi. Ayniqsa gormon ko'payib ketganda tireotoksikoz kasalligida gormonlarning yurakka toksik ta'siri natijasida yurakning to'qimalarida o'zgarishlar yuzaga keladi, ritmi buziladi. Ritm buzilishi deyapmiz. Ritm buzilishi qaysi holatda bo'lishi mumkin va qanday ko'rinishga ega bo'lishi mumkin? Tez urib ketadimi yoki mutlaqo urmay qo'yadimi? Qanday shakllari bor? Shakllari o'zi yurak ritmini buzilishlarini juda ham katta ikkita guruhga bo'lish kerak bo'ladi o'rganish uchun, ta'rif berish uchun. Birinchisi yurakni impulslarini tezlashib ketishi, taxiaritmiyalar deb aytamiz, yoki yurakni ritmini pasayib ketishi, ya'ni pulsini pasayib ketishi, yurak urishini sekinlashib ketishi, bradiaritmiyalar deb aytamiz. Keling, hozir taxiaritmiyalar to'g'risida gaplashsak, ya'ni yurakni tez urib ketishi. Tez urib ketishi. Tinch holatda yurakni 100 tadan ko'p urib ketishi bu taxaritmiya deb ataladi. Aritmiyalarni klinikasi juda ham xilma-xil. Keling, o'sha shikoyatiga haqida gap boshlabmiz. O'sha yurak urish faoliyatini, yurak ritmi faoliyatini buzilishidagi ayon beradigan alomatlar haqida ham suhbatlashsak, marhamat. Demak, yurak aritmiyasida kuzatiladigan holatlar. Yurak tez urib ketishi. Ya'ni inson har doim ham yurak ritmi buzilishini bilavermaydi. Lekin o'sha buzilish natijasida ro'yobga keladigan alomatlar bilan shikoyat qilishi mumkin. Yurakning tez urib ketishi. Yuqorida aytganimizdek, yurak 100 tadan yurak urishi oshib ketganda bemorlar o'zida yurakning tez urganini his qiladi. Aytaylik, normada inson o'z yuragini sezishi kerak emas. Albatta, sezish kerak. Faqatgina ruhiy yoki jismoniy zo'riqish bo'lsagina sezamiz. Aytaylik, biror bir insonda tinch holatda yurak urish sezilyapti. Bu muammomi? Muammo bo'lishi mumkin, albatta. Demak, bu ham alomat ekan. Albatta. Va ko'p holatlar yurak tez urishi orqali ifodalanar ekan. Yana bir ko'rsatkichi. Yurakni to'xtab urishi. Yurakni to'xtab urishi. Bu qiziqarli. Yurakni to'xtab urishi ko'pincha bemorlarimizda ekstrasistoliyalar, ya'ni to'xtab urishlar, yurakni ritmi notekis bo'lganda namoyon bo'ladi. Bemorlar yuragim to'xtab qolayotgan deb
sezaman. O'zi sezadi. Ha, nafasim tiqilib qolyapti degan shikoyatlarni bildiradi. Qiziq, yurakni tez urib ketishiga bizning yugurishimiz, o'zimizni himoya qilishimiz, vahimaga tushishimiz sabab bo'ladi. Yurakni to'xtab urishiga nima sabab bo'lishi mumkin? Va qanday sezamiz? Ko'pchilikda savol bu. Umuman mana hozir men yurak urishimni sezmayapman. Qanaq qilib uni to'xtab qolganini sezishim mumkin? Ekstrasistoliyalar bu navbatdan tashqari qisqarish deyiladi. Odatda ekstrasistoliyalar yuzaga kelganda yurakni ritmida navbatdan tashqari vaqtidan oldin bitta impuls bo'ladi. Uni orqasida ozgina to'xtalish bo'ladi. Mana shu to'xtalishni bemorlar xuddi yuragi to'xtab qolganday his qilishadi. Demak bu ham alomat ekan. Yana bir alomat xansirash. Xansirash yurak tez urib ketganda o'zi qilayki siz aytganingizdek yuqorida yurak o'zining ishini bajara olmay qoladi. Ya'ni yurak o'zini nasos funksiyasini bajara olmay qoladi. Natijada qon aylanmaganligi uchun kichik qon aylanish doirasida, ya'ni o'pkada qon dimlanib qoladi. Gaz havo yetishmaydi. Havo kislorod almashuvini buzilishi natijasida bemorlarda xansirash, nafas qishi, hatto bo'g'ilib qolishgacha yetib borishi mumkin. Aniqlik kelsak, tinch holatda. Tinch holatda xansirash bo'lsa, bu ham yurak faoliyati buzilishining alomati ekan. Davom etamiz. Hushdan ketish, o'sha aytganimizdek, ritm juda ham ko'payib ketsa yoki ritm juda ham pasayib ketsa, puls juda ham tushib ketsa, bosh miyaga qonni yetarli yetib bormasligi natijasida hushdan ketish yuzaga keladi. Bu yerda aniqlik kiritish kerak. Ko'p bemorlarimiz boshim aylanyapti deb shikoyat qiladi. Bu narsaga albatta e'tibor berish kerak, hurmatli teletomoshabinlar. Agar xona sizni boshingiz atrofida aylansa yoki xona sizni atrofingizda aylansa, bu ko'proq yoki nevrologiya yoki ichki quloq muammosi. Agarki siz yiqilib qoladigan holatda bo'lsangiz, bu demakki yurak bilan bog'liq. Shundaymi? Demak, bu holatda ham biz aniqlik kiritishimiz mumkin ekan, davom etamiz. Qarziga shok belgilari. Yurakni ritmi juda ham tezlashib ketganda yoki juda ham pasayib ketganda butun organizmda qon aylanish buziladi. Ya'ni shok holati kelib chiqadi, qon bosimi tushib ketadi. Bu albatta yurak ritmining buzilishining og'ir holatlariga kiradi. Bunda hamma shok belgilari bilan namoyon bo'lishi mumkin. Klinik ko'rinish, ter bosishi, nafas qishi, pulsni yo'qolishi, periferiyada chehrani oqarib ketishi, ko'karib ketishi, muzdek ter bosishi, shu holatlar. Va yana bir alomatimiz yurakni to'xtash belgilari. Bu albatta yurak ritm buzilishining eng og'ir asorati, ya'ni to'satdan o'lim. Yurak aritmiyalari to'satdan o'limni juda katta miqdorini tashkil qiladi. Shunday kasalliklar borki, hattoki tug'ma inson vafot etgandagina biz ba'zida aniqlaymiz buni. Ya'ni yurakda tug'ma aritmiyalarga moyillik bo'lganligi sababli yurak to'xtab qolish holatlari yuzaga keladi. Ochiq aytsam, biroz xavotirga solib qo'ydilar hammamizni. Albatta. Endi tabiiy savol tug'iladi. Bunda muammo bori yo'qligini aniqlash usullari mavjudmi? Albatta bor. Keling, tekshiruv usullari haqida gaplashaylik. Birinchi tekshiruv usulimiz. O'zi yurak aritmiyalarini tashxislash juda murakkab jarayon hisoblanadi. Bir ustozimiz ham murakkab ham oson deb aytuvdilar. To'g'ri. Bir vaqtni o'zida. Ham murakkab va ham oson. Murakkabligi nimada? Murakkabligi ba'zida shunday aritmiyalar uchraydiki, bu aritmiyalar insonni uzoq muddat bezovta qilmasligi mumkin. Misol uchun yillar davomida qaytalashi mumkin. Bunaqa paytda, bunaqa holatlarda bu aritmiyalarni biz kardiogrammaga registratsiya qilmaganimizcha qaysi aritmiya bo'layotganini ayta olmaymiz. Osonligi nimada? Osonligi oddiy kardiogramma bilan 2 daqiqalik kardiogramma bilan yurak ritmini aniqlash mumkin. Ya'ni buzilishini aniqlashimiz mumkin, qaysi turga xos ekanligini ham aniqlashimiz mumkin ekan. Yana bir tekshiruv usuli. Bu exokardioskopiya, bu rasmda ko'rsatilgan exokardioskopiya aritmiyani o'zini emas, ko'pincha sabablarini, yurak aritmiyasi sabablarini aniqlashga qaratilgan. Ya'ni yurakni ultratovush orqali tekshiruv usuli. Qanday sabablarni aniqlashimiz mumkin? Exokardioskopiyada albatta hamma yurak kasalliklarini aniqlaymiz. Nuqsonlar, yurakni yallig'lanish kasalliklari, kardiomiopatiyalar, aytaylik, infarktdan keyin qolgan chandiqlar, yurak yetishmovchiligi. Ya'ni o'sha chandiqlarim yurak harakatiga ta'sir qilishi mumkin-da. Albatta, o'sha yurakni ma'lum joyida turgan chandiqlar, mana shular, aynan shular aritmiyani sababchi, aritmiyaga sababchi muhit yaratadi. Ya'ni o'sha chandiqlar ritmni o'tishini buzib, har xil aritmiyaga yo'liga bir to'sqinlik bo'lar ekan. Davom etamiz.
Yana bir tekshiruv usuli. Bu yerda stress testlar ko'rsatilgan. Stress testlar ham birinchi navbatda albatta aritmiyalarni biz provokatsiya qilish uchun, ya'ni yuzaga chiqarish uchun ishlatamiz. Ikkinchidan albatta, agar bo'lsa. Ikkinchidan yana o'sha yurak ishemik kasalligini aniqlash, ya'ni o'sha sababini, aritmiyani sababini, qaysi kasallikdan kelib chiqayotganligini ko'rish uchun ishlatiladi. Chunki aritmiyalarning ayrim shakllari faqat jismoniy zo'riqish paytidagina ayon bo'ladi. Darvoqa ko'pgina fitness klublarda o'zini shifokorlari bo'ladi, vaznini hisoblaydi va vazniga qarab yurak urishi 168 yoki 179 gacha yetib borgungacha o'sha yugurish yo'lakchasida yugureng, o'shanda pulsingizni tekshirib turing. O'shandagina ozayotganingiz bilinadi deb aytishadi. Shaxsan o'zimga 168 marotaba yurak urishini kuzatish buyurilgan. Bu to'g'rimi? Bu to'g'ri. Yuklamani me'yorlash nuqtai nazaridan tavsiya etilsa kerak. Albatta, bu yuklamani dozalash maqsadida siz aytganingizdek, chunki ayniqsa yoshi katta insonlarda yuklamani dozalamasak, yurakka ortiqcha nagruzka tushishi mumkin. Shuning uchun ba'zida hattoki bu tekshiruvlarga sog'lom odamlarni ham yuborishadi. Qancha yuklama xavfsiz bo'lishini belgilab berish uchun. Eng muhimi yurak kasalligi bor bemor anaqaladi. Yurak urishini tezligi ozish bilan barobar kechmaydi. Aslo. Eng qizig'i yugurgandan ko'ra oddiy kun davomida yurishdan insonlar tezroq piyoda yurishdan. Bu degani borib ruhiy zo'r, jismoniy zo'riqish orqali yurakni 200 gacha urdirish umuman shart emas. Endi buni g'ami tushmaganda ortiqcha vazn yo'q. Biz esa endi yillar davomida harakat qilaman, piyoda yuraman, balki o'shaning mahsulidir. Biz esa davom etamiz. Yana bir tekshiruv usuli mavjud, Maftunaxon. Bu tekshiruvda karara angiografiya ko'rsatilgan, ya'ni yurakni qon tomirlarini to'g'ridan-to'g'ri tekshirish usuli. Ya'ni yana bir bor isbot deyilar, o'sha yurak faoliyatini buzilishining asosiy sababchilaridan biri yurak qon tomiri va ishemik kasalligiga muxtasar qilib aytganda, agar sizda tinch holatda xansirash bo'lsa yoki to'satdan hushingizdan ketib qolish holatlari mavjud bo'lsa yoki bo'lmasam sababsiz yurak urish holatlarini sezadigan bo'lsangiz, albatta yurak ritmi buzilishiga gumon sirash manimcha o'rinli bo'ladi. Demak, teletomoshabinlarimiz orasida shifokorlar bo'lishlari ham mumkin. Keling, mana shu muammo borasida qisqagina mahorat darsi deb aytaylik. Mana shu davolash choralari nimalarga e'tibor berish kerak? Davolashda albatta birinchi navbatda aritmiyani chaqirayotgan muammo kasallikni davolash, vaqtida oldini olish, nazorat qilish bu aritmiya davolashning eng asosiy bo'lagi hisoblanadi. Avvalambor to'g'ri tashxis. To'g'ri tashxis albatta. Ikkinchi navbatda yuqorida aytdik, aritmiyani ko'paytirish mumkin bo'lgan omillarni o'sha bemorda chegaralash, o'sha omillar bilan duchor bo'lmasligini oldini olishimiz kerak. Masalan, kofein, achchiq choy, tamakki chekish, spirtli ichimliklar, har xil stimulyatsiya qiluvchi moddalar, masalan, hozir juda ham energetiklar ommalashib ketgan. Mana shu ko'p ota-onalarni qiziqtiradigan savollar bor. O'sha energetiklar yosh o'smir bolalarning yuragiga ta'sir qiladimi, yo'qmi? Aslida o'tta yosh ko'rsatilgan 18 plus. Ta'sir qiladi, sababi tarkibida u ichimliklarning tarkibida katta miqdorda kofein moddasi bor, shuning uchun aritmiyalar chaqirishi mumkin. Menimcha 18 plus bo'lsa 18 yoshdan kichiklarga zarar degani, to'g'rimi? U kattalarga ham zarari bo'lsa kerak uni. Albatta 18 plus degani bilan 18 yoshdan keyin ham buni me'yoridan ortiq iste'mol qilinishi yurak faoliyatini buzar ekan, albatta ota-onalar bu borada diqqatli bo'lishlarini iltimos qilib qolardik. Endi davolash. Davolashga to'xtalsak, davolash medikamentoz davo bor dorilar bilan, xirurgik yo'llari ham bor. Aritmiyalarga davo tavsiya qilinganda juda ham ehtiyot bo'lish lozim bo'ladi. Sababi juda ko'p antiaritmik dorilar o'zida aritmiya chaqirish xususiyati bo'ladi. Davolayotgan aritmiyamizdan hattoki xavfliroq aritmiyani chaqirishi mumkin. Shuning uchun antiaritmik dorilar har doim shifokor nazoratida berilishi, kuzatilishi shart. Mustaqil ichish tavsiya qilinmaydi. Demak, qanday dori vositalari? Mana bu metoprolol, bu beta blokatorlar. Bu dori preparatlari keng qo'llaniladigan dori preparati hisoblanadi. Ko'pincha bu dorilar xavfsiz.
xavfsiz antiaritmiklarga kiradi. Adashmasam yurak tez urib ketganida qo'llaniladi. Yurak tez urib ketganida ham barcha aritmiyalarda qo'llanilishi mumkin. Ekstrasistolalarda ham, to'xtab urganda ham, yurak tez urib ketishini oldini olishda ham ishlatiladi. Qo'llanishi mumkin ekan. Ayniqsa yurak ishemik kasalligi oqibatida, yurak yetishmovchiligi oqibatida kelib chiqqan, qon bosimi oqibatida kelib chiqqan aritmiyalarda ko'proq qo'llaniladi. Chunki bu dori aynan o'sha kasalliklarni davosiga ham kiradi. Kimyoviy vosita bu. Kimyoviy vosita. Kalsiy kanallari antagonistlari Verapamil. Bu dori ham yurak ritmini tez urib ketishida, ekstrasistolalarda, supraventrikular, qorinchalar aritmiyalarida barcha turlarda ishlatilishi mumkin. Bu dori preparati ham xavfsiz dori preparati hisoblanadi. O'zi antiaritmik dorilarni 4 ta guruhpasi bor. Bu yerda amiodaron 3-chi guruh dori vositasi ko'rsatilgan. Bu ba'zida universal antiaritmik ham deyiladi. Har xil holatda qo'llanish mumkin bo'lgan. Hamma aritmiyalarga ta'sir qiladi va juda kuchli antiaritmik vosita hisoblanadi. Shu jumladan juda kuchli toksik modda ham hisoblanadi. Aytaylik, mabodo biror bir insonda yurak faoliyati buzildi va uni tashxislash biroz vaqt oladi. Aniq tashxis qo'yishdan avval darhol bu amiodaronni bersa bo'ladimi? Yo'q, hech ham mumkin emas. Albatta oldin bu aritmiya qanaqa aritmiya, xavfli guruhga kiradimi, xavfsiz guruhga kiradimi va boshqa yana bir qancha baholash kerak bo'ladigan kardiogrammada yurakda bu aritmiya qaysi kasallikdan, yuragini qaysi kasallikdan kelib chiqyapti, yurakni og'ir kasalligimi yoki yengil kasalligimi, faqatgina o'shandan keyin beriladigan dori vositasi hisoblanadi. Tavsiya qilinadi. Tavsiya qilinadi. Endi bu savolni berganim boisi ko'pincha bizni provizorlar, dorixona xodimlari ham "Mana buni ichib turing" yoki "Mana buni olib turing" deyishlari ham mumkin. Demak, bu narsaga aslo yo'l qo'yish kerak emas ekan. Chunki bu dori vositalari juda ham xavfli dori vositalar hisoblanadi. Ba'zida aytganimizdek, hattoki boshqa aritmiyalarni ham chaqirishi mumkin. Propafenon bu 1C guruh antiaritmik vositasi hisoblanadi. Bu preparat ham juda ko'p aritmiyalarda qo'llaniladi. Yurakni og'ir struktur kasalliklarda qo'llab bo'lmaydi. Shuning uchun ham oldin bunday patient, bunday bemorlar tekshiruvdan, to'liq tekshiruvdan o'tishi lozim. Yurak og'ir yurak yetishmovchiligi bor bemorlarda bu preparatni qo'llash aksincha o'sha aytganimizdek man etilgan boshqa aritmiyalar chaqirishi mumkin. Hayot uchun xavfli aritmiyalarni chaqirishi mumkin. Aslida bu ma'lumotlarning barchasi ko'proq tibbiy xodimlarga tegishli, lekin ekspertimiz yuqorida biz so'zni aytib o'tdilar. Aritmiyalarni dorilar bilan hamda jarrohlik yo'li bilan davolashimiz mumkin dedi. Qanday jarrohlik amaliyotini o'tkazish mumkin? Ko'p odam tasavvur ham qila olmaydi, yurak o'sha, faqat qisqarishi o'zgargan. Bu yerda qayeridan qayerini kesishimiz mumkin. Bu davolash usuli elektrofiziologik tekshiruvga kirib ketadi. Elektrofiziologik tekshiruv bu aritmiyalarni aniqlashni 6 standart hisoblanadi tekshirishni. Ba'zida biz noaniq holatlarda oxiri shu tekshiruvga murojaat qilishimizga to'g'ri keladi. Bu qanday tekshiruv? Bu tekshiruv kichki kam invaziv tekshiruvlardan biri, qon tomirlar orqali, kateter orqali yurakni to'qimalariga borib, qaysi yurakni qaysi sohalaridan aritmiya kelib chiqyapti, qaysi joylarida aritmiya beruvchi o'choqlar bor aniqlanadi va shu o'choqlar radiochastot to'qla bilan aritmiya berayotgan joylar izolyatsiya qilinadi yoki impuls o'tkazmaydigan qilib qo'yiladi va aritmiyalar radikal yoki boshqa biror bir fizikaviy ta'siri bormi? To'q hisobiga nobud bo'ladi o'tdagi to'qimalar. Endi jarrohlikka keladigan bo'lsak, jarrohlik amaliyoti ma'lum, lekin bu amaliyotni biz har doim dori vositalar samara bermagandagina qo'llaymiz. Aynan qanday jarrohlik amaliyoti ekanligiga biz kichkinagina video rolik tayyorlaganmiz. Marhamat, namoyish etish mumkin. Demak, yurak aritmiyasi, ya'ni yurak tez urish holati mavjud. Mana rolikda ko'rdik, oyoq arteriyasidan son arteriyasidan kateterda o'ng bo'lmachaga tushildi. Qorincha bo'lmachalari to'siqdan chap bo'lmachaga o'tildi. Yurakni ichi bu. Bu yurakni ichi. Chap bo'lmachani ichida mana o'pka venalari quyiladigan sohada mana shu joy ayniqsa aritmogen zona hisoblanadi. Ana o'sha joyni radiochastot tok bilan izolyatsiya qilib tashlanyapti. Ya'ni atrofdagi to'qimadan ajratib qo'yiladi. Yurak urib turganda. Yurak urib turganda bemor xushida bo'ladi, og'riq sezmaydi.
şu oyoqdagi kichkinagina qon tomir orqali yuboriladi. Demek ko'krak kafası kesilmas ekan, yurak açılmas ekan. Mana shu usulning samaradorligi qanaqa? Samaradorligi bazı aritmiyalarda aytib o'tdim, bazı aritmiyalar mustaqil kasallik bo'lishi ham mumkin. Tug'ma misol yurak o'tkazuvchi sistemasidagi tug'ma anomaliyalarda keng tarqalgan kasalliklardan biri bu Wolf Parkinson deb ataladi. Ya'ni yurakning ichida qo'shimcha tug'ma yo'l bo'ladi, impulsni o'tkazadigan. Ana shu impulsni qo'shimcha yo'lni bu usul bilan davolash deyarli 98-99% natija beradi.